Alaykum, Qizilkush TVni ashaddiy muxlislari va подписчик lar. Sizlarga bugungi videomiz Safarjon iltimos qildi, meni qishlog'imda ham bir съёмка qil deb bog'ni ichini съёмка qilgani keldik. Mana Safarjon, Safarjon, chiqay. Meша, соли хуби, бачаҳо. Саломатӣ. Раҳмат. Чӣ гапай тарафҳои шумо боғда, чӣ гапай? Ҳама созан? Ҳама тинч, соз. Зиндагӣ чӣ хел, об по ҳама созан? Ҳама чиз садаро соза. Бодумо гул касуда. Уже баҳор шуда. Эй, гап нест, Сафарҷон. Я хеле созе, бачаи қишлоқдагамаш. Қизилкуш ТВ. Бачаҳо дар Россия ҳаму кор мекуна. Бачаҳода саломат бугу. Ҳай, бачаҳо ҳама. Ғарибида. Ҳамада. Табрик, рӯзо қати ҳама туда, бачаҳо. Ин хона кай, Сафарҷон? Ин хона ҳамин маълима. Кадом маълим? Маълим беҳтар. Хонаи маълим. Маълим директор, а? О, директор. Ака Илҳома хонааш. О, ака Илҳома хонаш. Инами нав забор задай. О. Mana shu bog'da yangi qishloq. Safarjon shu yerda istiqomat qiladi. Bir meni ham qishlog'imda bog'larni bir съёмка qilib tashlagin. Shuncha yozdim, tashlamading dedi. Hay, mana bahor ayyomi, ro'za Ramazon sharif ikkinchi kuni. Mana gullar, bog'lar. Tinch o'lkada daraxt gullaydi, tinch o'lkada qushlar sayraydi, tinch o'lkada Safarjon yayraydi. Azizlar, hech qachon tinchligimizga ko'z tegmasin degan holda bu xona aka Safarjon. Ami o ki Ahajo. Ahajonni uyi. Mana, marhamat. Yangi solingan, nasib bo'lsa yaqin kunlarda keladi. Pastdagisi kim, Safarjon? Ay, Frunza. Ay, Frunza. Frunze mega. Hey, yoram ya بگیریم. Hey, mumkin xidish mebina. Mana Frunzagiyo Rossiyada ekan. Ha, frunzalik akamizdagi akamizmi, ukamizmi, farqi yo'q. Ha, ko'rib shoyat qalbi sal orom olsa. Biz shundan sizni ko'nglingiz taskin topsa, biz shundan xursand bo'lamiz. Xona Furqat Saset. Furqat Sasetga? Ha, Frunza. Ha, Furqat Saset ina. Xona Saset, mana xona. Mana xonat, hay, darvozat mahkamay. Xonat hamisha obod bo'sha. I ayka iltimoqa. И ами ки айру амиша. Аре, бачаи бачака. Akmal, Akmala. Akmal aka. Akmal, o. Akmal aka, mana bedalaringiz. Ish aka. Ina qo'yapti. Ham birta frunzalik akalardan biriniki. Bu kimniki bito? Beton. Ham ay Frunza. Xona ina soxtaga aka aka. Ina ki ayru ayo. Bu Safarjonni kuchugi biz bilan hamroh. Ina mana ya. Safar xona aytayki, qanday? Eng yaqin. Bular hammasi frunzaliklardan ekan. To'g'risi, mana shu yoqlarga mana necha yillar bo'libdiki, azizlar, kelmaganimga. Mana shuncha joy obod bo'libdi, mana qishloq yangi. Ha. Hamisha obod bo'lishini xohlaymiz vatanimizni. Mana hammasi mana shu uylarning egalari Rossiyada ekan. Safarjon iltimos qildi, bitta video qilib shu yoqlarni bir ko'rsat. Men uyimni shuncha yozdim, ko'rsatmading dedi. Hay, ilojimiz bo'lmadi. Texnik nosozliklar tufayli. Qalbga bormikan darmon? Va nihoyat mana Safarjonni uyiga kelyapmiz. Mana Safarjonni uyi, mana tovuqlari. Safarjon, mana azizlar, Safarjonni uyi. Fundament ham ayta. Nasimjonniki. Mayli, Safarjon. Mayli, bratan. Salomat. Deng to'qqudaqa. Mayli, nasib. Shuamaga Rossiya salom. Mayli. Bashar salom va Mayli, bo'pti. Salomat. Mana baxtli. Mana bog' naharni bo'yi. Xullas, azizlar, omon bo'linglar. Ha, quyosh chiqib kelyapti. Soat millarini eslatib o'tamiz. 9dan 8 daqiqa o'tdi. Xo'p, bozor kuni, 2-mart. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Mana bog'. И qishloqqa chi nom дора nav кардем-ку шумо? In Jartepa seri. Я боруш бугу. E qishloqqa Jartepa nom kadagay. Salomat bo'l, Safarjon. Bu як бори дигар ҳамада салом ба ғарибида. Gel.